Shitiyam chalyapti, piq piq qilyapti, orqa bilan oldi bitta bo'lib qolgan. Nima chalyapti? Shitiyam chalyapti. Voy Xudo, qatdingiz. Shu jinsiy a'zoyim. Orqa chiqaruv teshigimi, oldi chiqaruv teshigi, masalan? Ikkalasi bitta bo'lib qolgan hozir. Nechta tuqqansiz? Ikkita. Ikkitada уже. Xo'jangiz indamayaptilar? Gapiradi. Kim gapirmaydi? Hamma gapiradi. Nima deyaptilar? Hazillashib gapiradilarmi, серьезный mi? Hazillashib ham, серьезный ham gapiradi, g'or deydi. Voy Xudo. G'or deb qo'yadilar. Odamdan odam paydo bo'lish o'zi bo'lmaydi. Da. Bir qancha o'zgarishlar bo'ladi. Kerak bo'lsa, o'sha oldi chiqarib teshik ham chaladi aytganingizdek, yangi fraza mana. Yana nima dedingiz? Piq piq qiladingizmi? Piq qiladi, dushlar chiqadi. Har xil. Odamga неудобный deb ham. Mayli, лечение qilamiz, boshlaymiz. Lazer va ukollari bor, результат ni zo'rini ko'rasiz. Shutta